Man sizni nimaga chaqirganimni bilasizmi? Singlinglarga qanaqa tarbiya bergansizlar o'zi? Kelin, nima ovqat qilmoqchisiz? Oyijon, bugun suyuqqina qilib masta qilmoqchi edim. Dimlama qilib qo'ya qoling. Shu ovqat qilar ekan, so'rab qilmaysizmi? Xo'p bo'ladi, oyijon. Kelin, yaxshimisiz? Assalomu. Man bilan shundoq yuvib qo'yarsiz. Adasi, sizga aytishga ozgina xijolatmanu, lekin akajon уже ichki kiyimlarni beryaptilar menga yuvishga. Manga qara, qo'lingni yuvmaysan, kir mashinada yuvasan. Bor, boshimni qotirmagin. Televizor ko'rib o'tiravermasdan hovlida ishlarni qilsalaring bo'lmaydimi? Adang yesam esi past, esidan chiqib ketibdi. Tinch qo'yasizmi, onam? Odamga o'xshab o'tiraylik. Biz ham ozgincha yosh bola emasmiz-ku, o'zimiz bilamiz qachon nima qilish kerakligini. Voy, siz nima qilyapsiz bu yerda? Boring, chiqib keting. Gap poylamay o'l. Voy, kelin, kirlarni hovliga olib chiqib yoysangiz bo'lmaydimi? Oftob chiqib turibdi-yu. Voy, shuncha kirni hozir hovliga olib chiqamanmi, oyijon? Buncha aql o'rgataverasiz. Bo'ldi, erta ham, bu yerda ham quriydi. Sizni choy qo'yishingizni kutib o'tirmayman man bitta. Ertaroq turib harakat qilsangiz o'lasizmi? 10 ta qo'lim yo'q-u, qaysi biriga ulguray? Xotinchangizga ayting, ertalabdan qilib beradi. Xudo xola, beodobligiga yoymaysizu. Singlim kelin bo'lib tushgan paytida bizani uyimizda olgan tarbiyasini ko'rsatgan ekan. Keyingi уже qilayotgan tarbiyasi shu uydagi xonadonda bo'layotgan narsa, ya'ni inson insonni ko'zgusi deyilgan. Sizlarga qarab turib, sizlarni xarakterlarni o'zinglar ko'rsatgan ekanda.